barış yok. Assalomu alaykum. Xafa bo'lish yo'q, qachon boshlanar ekan deb Telegram ortida kutib turgan tomoshabinlar. Xafa bo'lish yo'q dasturi yana efirda va bugungi dasturimizda. Xafa bo'lish yo'q. Bugun yashirin kameralarimiz shahrimiz xiyobonlardan biriga o'rnatilgan va bu kameralar hayratlanishga loyiq bo'lgan odamlarga qaratilgan. Bugungi faxriy mehmonimiz Anjelika Isimbetova. Azizlar, ha ha, o'sha siz bilgan Anjella. Xafa bo'lish yo'q. Azizlar, xafa bo'lish yo'q dasturi boshlandi va bugun biz hozir sizlar bilan shahrimiz xiyobonlardan biriga yo'l olamiz. U yerda bizning aktyorlarimiz duch kelgan odamga shunaqangi bir qarashadiki, hayron qolib, odamni o'zida ham shubha uyg'otishadi. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Navbat faxriy mehmonga. Bugungi faxriy mehmonimiz Anjelika Isimbetova. Ha ha, siz bilgan o'sha Anjella. Biz Anjellani shahrimizni shinam bir restoraniga bir kinoda rol ijro etish uchun taklif qildik. Lekin aslida muddaoyimiz umuman boshqa narsa edi. Hozir choy olib turamiz, anaqa shirin kelishi.
Yana nima deb zakat qilasiz? Sherigim kelsin, keyin xo'p. Mana buni sizga muxlisiz berishdi. Kim berdi? Notanış muxlisiz. Chumal. Olib qolarkansiz sizga. Qani chaqiring o'zini? Hozir. Aniq mangami? Sizga. Men sizning muxlisingiz tomonidan sizga o'zimning zo'r mahoratlarimni ko'rsatib beraman. 9 yil. Yo, men kutmayotdim, men hozir kino bo'yicha gaplashishim. Menga iltimos qildi. Men ham bilmayman, menga iltimos qilishdan keldim. Bitta o'zimning zo'r fokuslarimni ko'rsatib beraman. Tomosha qiling. Kino ma'nosi. Qarab turing. Xo'p, keyin gaplashamiz. Uni ikkita qo'lingizni mana shunda oching. Oching ikkita qo'lingizni mana shunda. Voy, qarang. Bering, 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 qarang. Siz tomosha qiling. Top. Mana shunda oching qo'lingizni. Qarang, ikkita shariy ko'rasiz. Bitta shariy sizga, e'tiborni qarating, ikkinchi shariy menga. Bu birinchisini siz uchun qo'yaman, maqtanaman. Shariy tushadimi? Endi ko'zimga qarang. Men 1 2 3 deyman, shariy yo'q bo'lib ketadi, yaxshi gapiradi. 1 2 3. Qo'lingiz teskari. Teskari. Oching. Endi yaxshi qarating. Zo'ru? Bu boshlanishi. Men sizlarning videolaringizni ko'rganman, esladim. Esladim. Kim? Yani, kim qanaqa muxlisim sizni jo'natdi? Bu sir. Qarab tur. To'g'ri qilsam. E'tibor bilan qarang, ko'ryapsizmi? Menga tushib ketdi. Yaxshi qarab tur. Yaxshi. O'z fokusga qiziqasizmi? Qiziqaman, lekin men pulini to'lash kerakmi? Ko'rsatganingiz uchun. Sizni xursand qilish uchun. Yo'q, kim? Aytinglar, men buni hozir ofitsiant olib kirib qo'ydi-da. Hozir ehtiyot bo'ling. Qarab tur. Qarab tur. İki, gördüğünüzde tuz serptim. Tuz saç oranımı, tuz oranımı yolunu tutuşuyorum. Ooo, maladiyet. Polis açın değil mi aslında? Polisler zinde tuz oranımı. Hop, bana yani sekin görsün. Vav! İki, hop, bana yani tuz oranımı. Vav! Şuna bak, bu tuz saç oranımı en kızığı üyümde tuz kalmasını mı kalan mı ettim? Şimdi oranımı yani tuz oranımı. Ay, vahşi, maladiyet. Ko'rganmisiz yo'q sonaqa yaqin masofa. Yo'q, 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 ko'rmagan ekanman, internetda ko'p ko'rganman. Teskari qilamiz qo'limizni. Birlashtiramiz. Va mahkam ushlaymiz. Qani, tayyormisiz? Men nima qilishim kerak? 1 2 3. Mana qo'l aylanadi, lekin siz ko'rganmisiz. Aylanmadi. Ha, boshqa qanday ko'rsatamiz? Bayramingiz bilan. Yaxshi o'tiring, charchamang. Qalay qo'yibsiz? Rahmat. Ismingiz kim? Ismim Asror. Asror, tanishganimdan xursandman. Tanishganimdan xursandman. Rahmat, lekin. Sog' bo'ling. Alo, assalomu alaykum. A, kelyapsizmi? Kelyapsizmi? Men keluvdim uje. 20 minut bo'ldi kelganimga. Bo'la qoling, men ishim bor edi-da, ketishim kerak. Xo'p. Boshqa kabinaga kirish kerak emasmi bu bola? Men tanimayman sizni. Men sizni sevib qolganman. Men nima deyman, olmayman bu gulni. Boshqa ish bo'yicha kelganman sizga. Mana boshqa ish bo'yicha kelganman. Samarqanddan kelaman, sizga hurmat bilan. Xalat emasmi? Sizni tanimayman. Qatta kirdi. Men sizni ko'rsam. Men nega bilitsa olaman?
Lekin nima deydi? Odamni g'alati vaziyatga qo'yib qo'ydingiz. Rahmat bunga. Xo'rasmi Anjella. Sizni 6 yildan beri kuzataman. Kinolaringizni, kliplaringizni juda ham qadrlayman. Xo'p, aytaman. To'yim yaqinda, rahmat. Qanaqa to'y, bilasizmi? Xohlasangiz o'sha yigitingiz bilan gaplashaman. Men sizni rostdan sevaman. Chidamasiz, qo'ying. Odamni g'alati holatda. Men sizni baxtli qilaman, nima ishonmaysiz? Yo'q, rahmat. Kim u yigitingiz? Manchalik sevolmasa kerak. Yo'q, endi nima dedi? Qo'yvering, rahmat. Ko'p-ko'p rahmat. Juda hurmat qilasiz. Yo'q, o'tiring, bemalol hali gaplashamiz. Hali gap ko'p, bilasizmi? Mani gaplashaman men siz bilan hozir. Topliman ki odam kelishi kerak edi. Kim kelishi kerak? Gulingizni qabul qildim odam deb hozir. To'g'rimi? Bilasizmi, men sizni sevaman. Rahmat. Mani sevadiganlar ko'p, rahmat. Muxlis sifatida rahmat sizga. Hurmat qilaman. Har birini, nima deydi, fikrini, hammasini o'ziga xos nimalari bor, menga nisbatan. Bilasizmi? Bor. Nima desam, nima gapiryapman? Nimaga odamlar muhabbatga ishonmaydi, bilasizmi? Chiqdimmi o'zimga yashamoq. Xo'z. Hamma soxta bo'lib ketgan. Telefoningizni qo'yib turing. Xo'z, men oldimga odam kelish kerak edi, kino bo'yicha gaplashib olishim kerak edi. Qanaqa kino? Men o'zim chaqirtirganman sizni, bilasizmi? Siz? Ha. Yoshligimdan sizni kuzataman. Menga rostdan yoqasiz, men ham hatto institutda ham chiqishlaringizni ko'rdim. Qayerda ko'rgansiz? Institutda, san'at oliygohida. Yoshligingiz. Necha yoshlisiz siz menga qarang? Yoshni nima farqi bor? Necha yoshlisiz deng menga? 94. 94 ekansiz. Mendan 8 yosh kichkin ekansiz. Ismingiz nima edi? Ismim Sardor. Sardor. Rahmat. Juda ham ajoyib. Endi ayol kishiga, qiz bolaga priyatni. Hazil deb o'ylayapti. Endi nima deydi? Bu gullar uchun rahmat. Albatta, bu shunaqa vaziyatlar. Sevaman, tushunasizmi? Nimaga tushunmaysiz? Men tushundim, rahmat. Men o'zi sevadigan odamim bor. Kim? Manchalik sevolmasa kerak. Ishoning, men sizni baxtli qilaman. Rahmat, kattakon rahmat. Baxtli qilaman. Rahmat. Nimaga ishonmaysiz? Sardor, hozir men oldimga odam kelish kerak edi. Hech kim kelmaydi. Men rejalashtirdim hammasini. Rostdan sevaman sizni. Nimaga tushunmaysiz? Yo'q, hozir sizga yomon gapiraymi? Men hozir endi bu yerda. Nimaga yomon gapirasiz? Nimaga samimiy so'zlarimga ishonmaysiz? Yo'q, men yaxshi ko'rgan odamim bor o'zimni. Kim? Ayting, men o'zim gaplashay shundan. Yo'q, gaplashmayman. Yaxshi ko'raman. Yo'q, men sevaman undan. Yo'q, yo'q. O'zim tushuntiraman. Yo'q. To'g'risida unaqa qilmang. Agar siz meni shunaqa qilib chaqirib, mashta qilayotgan bo'lsangiz, lekin men ketdim. Men o'tirmayman unaqa. Joyingizga o'tiring, o'tirib. Yo'q, siz qatta oldingiz meni nomerimni. Yaxshi gapga ham, yomon gapga ham tushunmayapsiz siz. Nima tushunmayapsiz? Nima tushunmayapsiz? Men shu turib aytibman. Ushlamay turing qo'limni. Xo'p, men o'zim qo'yaman. Bo'pti, qo'ying, qo'ying. Yo'q, siz qatta oldim dedingiz nomerimni? Aytdim-ku. Yo'q, kimdan oldingiz? Qatta yaqin o'rtog'im dedi. Rahmat. Qo'lingizdan ham boshingizda qolsa, podarkingizdan ham boshingizda qolsin. Nega ishonmayapsiz menga? Nima soxta tuyulyapsiz? Yo'q, men ishonaman. Hurmat qilaman har bir fikringizni. Yo'q, men muxlis sifatida emas, chindan inson sifatida sizni sevaman. Tushundim men sizni. Tushunmayapsiz-ku, nimaga? Yoshingiz kichkinalar. Nima bo'lsa yoshim kichkina bo'lsa. Siz yaxshi ko'rgan odamim bor. Men ham sizni yaxshi ko'rmayman-ku, men nima qilay? Endi nima deydi? Anjel, o'tiring. Men ketaman, lekin to'g'risi. Yo'q, temiz. O'tiring. Bo'pti, o'tiraman. Bo'pti, o'tiraman. O'tiraman. Qarang, xo'p. Men hurmat qilaman har bir insonni. Shuncha hurmat qilib Samarqanddan keldim, do'st. Rahmat sizga, kattakon. Men bo'sh qo'l bilan ketmayman, olib ketaman sizni. Qachon ketasiz mana? Sardor, meni yaxshi ko'rgan insonim bor. Turmushga chiqyapman. To'yim bo'ladi deyapma yaqinda. Nima qilay? To'yatmay qolasiz. Nima qilasiz?
Rahmat, kattakon, insoniylik sifatida rahmat. Yani o'ylamanglar, artistlar hammasi zvezda. Yaxshi yomon gapga gap nima dedi? O'zidan ketadi, yomon gapirdi, muomalasi shunaqa ekan, unaqa ekan, nima? Yo'q. Yo, siz ham hozir ham bo'lyapsiz. Men gapirishimga iltimos. Kechirasiz, eshiting mana. Mana avval eshiting. To'xtab turing. Mani qattiq gapirishga majbur qilmang. Keling, xafalashib qolmaylik. Mana shu tonimni hozirmi baqirib turibman. Voy, jinimisiz? Siz yig'ishtirvoling. Sevmasiz. Nega qo'yib yig'ishtirvoling? Yig'ishtirmayman. Qachon sabr? Yig'ishtirmayman. Gapga tushunmasin gap. Nima qatti turaman men? Turing o'rningizda. Yo'q. Qanaqa bolasiz? Unaqa bo'laman. Turing, turing, unaqa oyoqingiz. Sevmasiz. Yo, tushunmadim men. Bu g'alati bo'layotgan turing olma. Qanaqa g'alati? Nima qiling? Sevish aytma. Yo, aytmas. Lekin men sizga hozir tushuntirib aytdim. Meni sevgan odamim bor. Nima ketdi? Men ham sevaman-ku. Nima qiling? Nima qiling? Siz kechib qoldingiz. Yo'q, endi foydasi yo'q. Rahmat. Aytgan ishimni qiladigan bo'ldim. Turing, unaqa qilmang. Turmayman. Yo'q, unaqa. Turmayman. Nima deydi? Masterni turmang, unaqa oyoq turib turmang, lekin bo'lmaydi. Yo, qayerga qo'yaman? Sizga kelishim kerak. Men gaplashib olaylik, meni tushunmayapsiz. Yo, nimani gaplashaman men siz bilan? Sevaman, nima tushunmayapsiz? Yo, voy, nimani gaplashaman men siz bilan, ayting. Nimani gaplashdi Sardor? Odam odamga tushuntirgandek normal odamgarchilik sifatida gapirishga harakat qildi. To'g'rimi? Boshqaqa boshqaqa. Rahmat, qabul qildim buningizni. Rahmat. Men tushunaman, unaqa vaziyatlar har doim bo'lgan. Bilaman siz bilan ko'p vaqt bo'lgan, lekin men niyatim jiddiy. Men niyatim jiddiy. Bo'lmasa bu yerga tushib o'tirib kelmasdim. Rostdan. Rahmat sizga ko'p to'kon Sardor. Keling, sizni dilingiz ham og'ritmay, sizga qattiq gapirmayman. Mandan keyin yomon pichlikni qop ketmasin sizda. Agar siz og'riydi dedi. Naqmis? Vaqtim endi nima og'riydi? Nimaga og'riydi deding? Sevamansiz. Yo'q, tushundim. Rahmat, Sardor. Keling, yaxshi xayrlashaylik. Gul berdingiz, muxlis sifatida, lekin olaman gullaringiz, chunki bu gullar bu hali gul, bunaqa guldan ko'p beraman. Rahmat. Yo, rahmat. Gulingizni oldim, to'g'risi, hurmat qilib oldim. Kechirasiz. Rahmat. Yo'lingiz bo'lsa, yaxshi yetib oling, qoching. Qochmayman. Qochib turing. Nima qilasiz hozir? Nima qildim? Qochib turing. Ofitsiant. Hech kim yo'q bu yerda, o'zim gaplashaman. Yo'q. Nimani gaplashasiz? Nimani gaplashasiz? Qochib turing yo'q. Qochmayman. Qoch. Qochib turing. Nima qilmoq? Ishlatasizmi hozir? Ishlatmoqchimasman. Nima qilmoqsiz unda? Tushunayman, sizni sevaman. Nimani tushunishim kerakman? Qo'rqmasam, gapga tushunadigan bo'lamisiz? Men oling kulishga boshlab qo'ysam, qochib turing. Aytsam, qochib turing so'raman. Shoshmang. Nima qilasiz? Sindiringmi, mana shu maqom sindiringmi? Sindirsam keladimi hozir? Kimni? Chaqma. Nima qiling? Nima qiling? Nima qiling? Mani eshiting. Nega gapga tushunmaysiz? Eshiting mani. Eshitdimman sizni. Normal eshitdim, odamga o'xshab eshitdim. Nima qiling yana? Nima qiling? Bilasizmi? Qancha harakat qildim? Qancha xarajat qildim? Xo'p, xarajat, xarajatingizni tushundim men. Qabul qildim gulingizni. Nima qiling, Sardor? Men sizni sevaman. Yig'lamang menga. Yig'laganim yo'q. Kishi yig'lamasin men. Yig'lamsirab ham qaramayman menga, to'g'risi, deb qiling. Yo'q. Nima yo'q? Bilmayman. Yo'lingiz, qo'lingizni oling deb tinchgina chiqib keting, hozir yomon bo'ladi. Keyin kelasiz. Qizim bola ekansiz. Qoching, bo'ldi, to'g'risi. Asabim yomon o'ynadi. Siz boradigan joylaringiz bor, qiladigan ishingiz bor. Do'stlar, men bilasizmi? Sizni sevaman. Don boqaning yuzlaringiz. Yo'q, unaq demang, bo'ldi, sabr, rahmat. Ketdim men. Qayerga ketasiz? Men ketaman. Men nima ushlab turasizmi? Shunday ishim bor. Jinimsiz? Qoling, mashg'ulman. Yo'q, men olmayman. Bosh qilgan qilig'ingiz uchun ham olmayman. Nima meni yo'limni to'sasiz siz? Nima qilmoqchisiz? Nima? Qo'yib olingman. Bo'pti-ku, kerak. Qo'yib olingman. Qancha harakat kerak. Nima qilaman? Mansam. Hech narsa qilmaysiz. Hech narsa qilmasangiz hammasi yaxshi. Bo'pti-ku, eshitasizmi? Eshitdim. Nimaga ketmoqchi bo'lasiz? Eshitdim. Meni boradigan ishim bor, qiladigan joylarim, boradigan joylar, qiladigan ishlarim bor. Meni kutishyapti odamlar. Men sizni qancha kutganimni bilasiz. Rahmat. Rahmat. Nimasimi? Bo'ldi, axlana yo'qmi? Men olib chiqib ketsam, mana shu bola pastda axlanaylar, yo'qmi? Nech pul berdi sizga? Nech pul berdi? Bor, bor, gaplashdim. Ha, nech pul berdi? Axlanayiz, chaqiring do'mma. Bormi men pomeshcheniyada axlana? Bu restoranda bormi yo'qmi? Hozir bor, chiqib turgan. Qo'ying, bo'ldi, sabr. Nima? Men sevaman sizni. Sevmang, qo'ying, bo'ldi. Qochib turing. Qo'yib oling do'mma, Sardor. Ofitsiant, yerimga tegmang. Voy, shunamisiz? Xafa bo'lishdan. Xafa bo'lishdan. Xafa bo'lishdan. Xafa bo'lish.
Mangam kelib tushdi, telefon qilmasin, lekin bunaqa yo'l bilan oldingizlar deb o'ylaganim yo'q. Rahmat, ha, sizga jodi parvozlar, mastaqa xormasdan irimmi hamma yoqqa kameralar qo'yib tashabsizlar. Har bir mehnatingizni rohatini bersin. Xafa bo'lish yo'q, rahmat. Shuning bilan xafa bo'lish yo'q dasturi o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Biz hech kimni xafa ham qilmoqchi emasmiz. Hech kim sizdan kulmoqchi ham emasmiz. Biz shunchaki sizga yaxshi kayfiyat ulashmoqchimiz xolos. Agar keyin safar siz bizni kameralarimizga tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q-a. Balki bu ishlar